Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, nomeringizni доставщик deb berishuvdi. To'g'ri tushdimmi? Xo'p. Aka, faqat kulmaysizmi, bitta narsa aytsam. Xo'p. Aptekaga kirish kerak edi, agar iloji bo'lsa. Yo'q agar. Xo'p. Xo'p. Aptekaga kirib, anu korobkada uchtalik bor-ku. Shar. Xo'p. Otini aytmang, juda ham xunuk. Xo'p. O'shanaqa olib kelib bersangiz, bugun yigitim kelishi kerak edi-da. Xo'p. O'shanga ertalabgacha berishim kerak. Bir o'shanda pachka olib keling. Eshityapsizmi? 3ta pachka kerak, olib kelib berasizmi? O'zimni kulgim qisib ketyapti, astag'firulloh. Bir oy olib borib bersam qanday bo'ladi? O'shada olib borib olib kelib berishingiz kerak, aka. Yo'q demang. Iltimos. Ha, bilmasam. Lokatsiya tashlayman. Lokatsiya? Faqat yaxshisidan oling. 3talik bo'lsin, zo'ri bo'lsa, anu kodeksmi, kadeksmi bir balo bor-ku. O'shanaqa. Ichida bobonchigi bor, bo'lmasa qanday bo'ladi? Bo'ladi, bombonchiki bor ham, bo'ladi. Olib kelib bersangiz bo'ldi. Olib kelasizmi? Ha, olib boraman. Kutasizmi? Kutaman, lokatsiya tashlab qo'yaman. Ana qayerlarga qarang, men qayerdan borishim sizga lokatsiya tashlayman-da men. Aha, qayerda